Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Putin endi Armanistonga kela olmaydi. Ukraina bosh shtabi: biz Baxmut yo'nalishida muvaffaqiyatga erishdik. Yadroviy kuchlar o'rtasidagi mojaro ochiq harbiy qarama-qarshilikka aylanib ketishi mumkin. Rossiya TIV. Blinken Ukrainaga 1 milliard dollarlik yordam ajratilishini e'lon qildi. Suriyadagi terror tashkilotining o'zbekistonlik yetakchisi o'ldirildi. Ukraina hech qachon NATOga a'zoligiga hozirgidek yaqin bo'lmagan. NATO bosh kotibi: 5 yoshli qizchani zo'rlab o'ldirgan erkak hukm o'qildi. Endi esa batafsil. Sovuq kunlarda oyog'ingizni issiq saqlash uchun bizda ajoyib taklif bor. Thermalmist mahsulotlari hozirda eng ko'p mahsulga aylanib bormoqda. Ushbu mahsulning boshqa mahsulotlardan farqi issiqlikni mo'tadil holda saqlaydi, suv o'tkazmaydi va erkaklar, ayollar uchun birdek mos tushadi. Mahsulot Turkiyada ishlab chiqarilgan, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. 5 yoshli qizchani zo'rlab o'ldirgan erkakka hukm o'qildi. Qozog'istonning Turkiston viloyatida 5 yoshli qizchani zo'rlab o'ldirgan erkak umrbod qamoq jazosi va kimyoviy kastratsiyaga hukm qilindi. Bu haqda Zakon KZ xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, joriy yilning 13-iyun kuni soat taxminan 13:00 atrofida Turkiston viloyatida yashovchi EN ismli 5 yashar qizcha yo'qolib qolgan. Shu kuni EN'ning onasi bergan ariza asosida qidiruv ishlari olib borilgan. Uni qidirishga deyarli butun qishloq aholisi yordam bergan. Shu kuni qizchaning jasadi zo'rlash alomatlari bilan topilgan. Jibik Jola qishlog'ining deyarli barcha aholisi qizchani qidirishda ishtirok etdi. Dahshatli jinoyatda gumonlanuvchi ham qishloq aholisi tomonidan aniqlandi, deyiladi xabarda. Unga ko'ra, jinoyatni muqaddam qotillikda ayblanib 10 yilga qamalgan va sog'ligidagi muammo sabab shartli ravishda ozod qilingan xavfli retsidivist sodir etgan. Sud hukmi bilan unga nisbatan umrbod qamoq va kimyoviy kastratsiya jazosi tayinlangan. Shuningdek, u marhumning oilasiga 100 million tenge, 214.9 ming dollar ma'naviy zararni ham to'lab berishi belgilangan. Putin endi Armanistonga kela olmaydi. Xalqaro jinoiy sudning Rim statusi Armaniston parlamenti tomonidan ratifikatsiya qilinadi, dedi parlament spikeri Alin Simonyan. Har ehtimol bilan Rim statusi ratifikatsiya qilinadi. Hujjat muhokama qilinmoqda. Qanday imtiyozlar borligini muhokama qilamiz va tushunamiz. Ular juda ko'p, dedi u. 2023 yil 17 mart kuni Gagadagi xalqaro jinoiy sud Rossiya prezidenti Vladimir Putinni hibsga olishga order berdi. Rossiya prezidenti harbiy jinoyat Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi paytida Ukrainaning bosib olingan hududlaridan bolalarni Rossiyaga noqonuniy deportatsiya qilishda ayblangan. Ukraina hech qachon NATOga a'zoligiga hozirgidek yaqin bo'lmagan. NATO bosh kotibi. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg IP tashqi ishlar, mudofaa va xavfsizlik qo'mitalarining qo'shma yig'ilishida so'zlagan nutqida Ukraina NATOga a'zo bo'lishga juda yaqinligini ma'lum qildi. Vilniusdagi NATO sammitida biz Ukrainani alyansga yaqinlashtiruvchi bir qator qarorlar qabul qildik. Biz Ukraina NATOga a'zo bo'ladi degan pozitsiyamizni yana bir bor ta'kidladik. Biroq bu a'zolikni yaqinlashtiruvchi uchta elementni ham qo'shdik. Birinchisi, biz keng qamrovli yordam paketini qabul qildik va Ukraina armiyasining NATO bilan to'liq mos kelishiga erishish uchun moliyalashtirish bo'yicha kelishib oldik. Biz NATO Ukraina kengashini tuzish orqali siyosiy hamkorlikni mustahkamladik. U yerda teng huquqli yig'ilib qarorlar qabul qilamiz. Shuningdek, biz Ukrainaga a'zolik bo'yicha harakatlar rejasini amalga oshirishni bekor qildik. Uning NATOga boradigan yo'lini ikki bosqichdan bir bosqichga qisqartirdik. Ukraina hech qachon NATO a'zoligiga hozirgidek yaqin bo'lmagan, dedi Stoltenberg. Eslatib o'tamiz, 2022 yil sentyabr oyi oxirida Zelenskiy Ukraina tezlashtirilgan asosda NATOga a'zo bo'lish uchun ariza berayotganini e'lon qildi. Joriy yilda Litvada bo'lib o'tgan sammitda blok davlatlari Ukrainani 3 banddan iborat ko'p yillik qo'llab-quvvatlash paketini ma'qulladilar.
Ukraina bosh shtabi: Biz Baxmut yo'nalishida muvaffaqiyatga erishdik. Hujum operatsiyalari natijasida Ukraina armiyasi Baxmut janubida qisman muvaffaqiyatga erishdi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi ma'lumotlarida aytiladi. Baxmut yo'nalishidagi mudofaa kuchlari Donetsk viloyati Arix va Vasilievka yaqinida dushman hujumlarining oldini oldi. Shu bilan birga hujum operatsiyalari natijasida mudofaa qo'shinlari Baxmut janubida qisman muvaffaqiyat qozonib, dushmanni o'z pozitsiyalaridan siqib chiqardi va yetib kelgan chiziqlarini mustahkamladi, deyiladi xabarda. Ma'lumotga ko'ra, Limanskiy va Avdevskiy yo'nalishida dushman hujumlarining oldi olindi. Mariinskiy yo'nalishida ular ruslarning yurishini to'xtatishda davom etmoqdalar. RBK Ukraina xabariga ko'ra, mudofaa kuchlari Melitopol yo'nalishida muvaffaqiyatli harakat qildi. Blinken Ukrainaga 1 milliard dollarlik yordam ajratilishini e'lon qildi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Washington Kiyevga 1 milliard dollardan ortiq qo'shimcha yordam berishini ma'lum qildi. Bu haqda 6-sentyabr kuni Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuliba bilan o'tkazgan qo'shma matbuot anjumanida so'z ochdi. Bugun biz umumiy qiymati 1 milliard dollardan ortiq bo'lgan yangi yordamni e'lon qilamiz. Jumladan harbiy va fuqarolik yordami uchun 665.5 million dollar ajratamiz, degan Blinken. Uning aytishicha, mablag'larning bir qismi Ukrainaning uzoq muddatli istiqboldagi harbiy ehtiyojlarini qo'llab-quvvatlashga yo'naltiriladi. Biz birinchi marta Ukrainaga sanksiyaga uchragan rossiyalik oligarxlardan tortib olingan aktivlarni jo'natamiz. Ular ukrainalik faxriylarni qo'llab-quvvatlash uchun ishlatiladi, deydi AQSh davlat kotibi. Davlat departamenti e'lon qilgan bayonotda aytilishicha, gap 5.4 million dollar miqdoridagi mablag' haqida ketmoqda. Shuningdek, 90.5 million dollar minalardan tozalash uchun insonparvarlik yordami doirasida, 206 million dollar oziq-ovqat bilan ta'minlashga, 203 million dollar esa institutlarning shaffofligi va hisobdorligini ta'minlash, konsernlar bilan bog'liq asosiy islohotlarni qo'llab-quvvatlash, korrupsiya ga qarshi kurash, qonun ustuvorligi va huquq sektori. Shuningdek, Rossiya tomonidan sodir etilgan harbiy jinoyatlarni tergov qilish salohiyatini oshirishga yo'naltiriladi. AQSh davlat departamentining aniqlik kiritishicha, 2022 yil fevral oyi oxiridan buyon Washington Kiyevga 43.2 milliard dollarlik harbiy yordam, 2.9 milliard dollarlik gumanitar yordam ajratgan va Jahon banki mexanizmlari orqali 20.5 milliard dollarlik byudjet yordami yuborgan. Suriyadagi terror tashkilotining o'zbekistonlik yetakchisi o'ldirildi. Suriyadagi Katibatul Imom al-Buxoriy xalqaro terrorchilik tashkilotining o'zbekistonlik yetakchisi jangovar harakatlar vaqtida o'ldirildi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, 2009-2010 yillarda Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida jihodchilar jamoatini tashkil qilib, unga boshchilik qilgan qidiruvda bo'lgan BU Suriyadagi jangovar harakatlar chog'ida halok bo'lgan. 2011 yilda jamoat a'zolarining ko'pchiligi huquq-tartibot idoralari tomonidan qo'lga olinganidan so'ng uning boshqa a'zolariga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Ushbu voqealar fonida Rossiyada safarida bo'lgan Termiz jamoati a'zolari Turkiyaga qochib ketgan. 2013 yilning may oyida UB Suriyada Katibatul Imom al-Buxoriy xalqaro terrorchilik tashkilotini tuzgan. Unga nisbatan 2013 yil huquq-tartibot idoralari tomonidan Jinoyat kodeksining 244-2 moddasi diniy ekstremistik, separatistik, fundamentalistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Yadroviy kuchlar o'rtasidagi mojaro ochiq harbiy qarama-qarshilikka aylanib ketishi mumkin. Rossiya TIF. Yadroviy kuchlar o'rtasida to'plangan mojaro salohiyati Osiyo Tinch okeani mintaqasida ochiq harbiy qarama-qarshilikka aylanib ketish xavfini tug'dirmoqda. Bu haqda Bishkekda bo'lib o'tgan yadro qurolini tarqatmaslik rejimini mustahkamlash mintaqaviy seminarida Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Sergey Ryabko
Lavrov aytib o'tdi. Dunyodagi harbiy siyosiy vaziyat yomonlashishda davom etmoqda. To'plangan va o'z vaqtida to'xtatilmagan mojaro salohiyati, shu jumladan yadroviy kuchlar o'rtasidagi mojaro potensiali allaqachon Yevroatlantika mintaqasida o'ta keskin inqirozga olib keldi va u Osiyo Tinch okeani mintaqasida ochiq harbiy qarama-qarshilikka aylanib qolish xavfini tug'diradi, dedi vazir o'rinbosari. Ryabkov teng va ajralmas xavfsizlik tamoyiliga rioya qilmasdan turib, yadroviy qurolsizlanish va yadroviy qurollarni nazorat qilish yo'lida oldinga siljish mumkin emasligini ta'kidladi. Biroq vazirning so'zlariga ko'ra, amalda mutlaqo teskari tendensiyalar kuzatilmoqda. Rossiyada qurol-yarog uchun ehtiyot qismlari yetishmayapti. Amerika urushni o'rganish instituti hisobotiga ko'ra, Rossiya qurollar uchun ehtiyot qismlar tanqisligiga duch kelmoqda. Oyiga atigi o'nlab kalibr va undan ham kamroq Iskander raketalarini ishlab chiqarmoqda. Ma'lumotlar Ukraina Mudofaa vazirligi razvedka bosh boshqarmasi vakili Andriy Yusufning bayonotlariga asoslanadi. ICV mutaxassislari shuningdek Rossiyaning zamonaviy optik qurilmalar, elektronika va chiplarni olish bilan bog'liq muammolarini qayd etishadi.